Aholiga bozorlarda arava xizmatini foydalanish quyidagi sharoitlarda yaratish maqsadida o'sha arava nazorat qilish nuqtalarini tashkil qilish hamda ularda to'lov terminal bilan jihozlangan holda ko'rsatilgan arava xizmatlarini to'lovlarni plastik kartalar orqali to'lov tizimini yaratish va amalga oshirish. Deputat so'rovi ortidan Antimonopoliya qo'mitasi Toshkent shahar boshqarmasining bozorlardagi aravakashlar xizmati uchun to'lovni terminallar orqali to'lash va ular oladigan haq uchun tariflar belgilashni ko'zda tutadigan ushbu taklifi ommaviy muloqot tarmoqlarida keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Foydalanuvchilarga ko'ra, qo'mita bozorlardagi himoyasiz aravakashlar bilan emas, O'zbekiston iqtisodiyotini yeb bitirayotgan va odamlarni qashshoqlik sari yetaklaydigan gigant monopoliyalar bilan kurashishi zarur. Shu faoliyatim orqali hozir kuniga 100-120 ming so'm pul topyapman. Ammo uning ham 60-70 mingini kunlik xarajatlarim, ovqatlanish va ijara to'loviga ishlataman. Oilamga yubora oladigan kunlik tushumim esa 50-60 ming so'm deydi qashqadaryolik Zubaydulla aka. Nima yaxshi qiyinda u bizga sharoit ko'tarmaydi. Bular u plastikligini qaldan uy qilamiz. Bizga shu naq bo'lsa o'sha maqul. 5-10 ming, 15 ming bilan olib chiqamiz yuklarni. Boshqa iloji yo'qlar. Bildirilgan taklif bo'yicha poytaxt bozorlarida aravakashlik qilib oila tebratayotgan boshqa ko'plab aravakashlar ham ayni fikrda. Ular qishloqlarda ish topish oson emasligi, aravakashlik faoliyatiga terminal joriy qilinishi esa poytaxtga ish izlab kelganlar ahvolini yanada og'irlashtirishidan xavotirda. Odil aka ham aravakashlik orqali Qashqadaryoning Kitob tumanidagi oilasini tebratadi. O'z uyinga yaqin joyda doimiy ish bo'lsa-ku, bundan yaxshisi yo'q, ammo qishloqda ish yo'q. Shuning uchun bu yerdaman deydi u. Ertalab soat 4 ga turib kelamizda. 4 dan boshlanadi to kechqurun 4 gacha. 12 soat ish ertalab. Endi arabaga plastik qo'yish to'g'ri emas kerak bu menimcha. Biroq 5 ming beradi, biroq 10 ming beradi unga. Arabaga minus bo'ladi. U hech pilsara bo'lmaydi buni, pil plastik edi. Eski Jo'va bozorning arava xizmat rahbari Asliddin Azizov ham xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 7 mart kungi sessiyasida bildirilgan taklifni pastdagi haqiqiy ahvolni bilmay, o'rganmay turib bildirilgan deya hisoblaydi. Bizda hozir bilsangiz nalogni anaqa qo'ying, cheriz onlayn qilib qo'yilgan, har birta chek beriladi. 25 mingni chek kassa apparatdan o'riladi, onlayn chek kunlik shuni 25 mingdan patta. Hokimiyat tomonidan tasdiqlangan, shahar hokimiyati tomonidan tasdiqlangan 25 mingdan kunlik pattasi onlayn kassa apparat uriladi. Kunlik pattasini o'zingiz so'radingiz, necha kun necha pul topishini o'zingiz bildingiz, mana 60 ming, 70 ming, 80 minggacha topadi bular. O'zining xarajati bor, endi uni bola chaqasiga olib borishi bor shu. Hozir ularning sharoitini o'zingiz ko'rib turibsiz. Menimcha bularning sharoitiga to'g'ri kelmaydi. O'zi 15 ming, 20 mingga olib chiqib qotdi ko'rayapti. 10 ming, 5 ming beradigan klientlar bor. Biz xalq hozir o'zi xalq o'zida unaqa anaqasi ham yo'q. Ularga ham sharoit og'irda, bo'lmasa shu qishlog'idan ham kelib o'tdi, tortibdi, mana tirikchilik qotdi, ularni bola chaqasi bor. Ularga berish kerak. Maktabi bor, bolasi bor, bog'chasi bor, balosi bor, hammasi bor, ko'cha. Sharoit og'irda, sharoiti bularni ham yengil emas. Mana o'zingiz gaplashdingiz, ko'rdingiz-ku bularni ham. Shu. Men ularni anaqasiga men to'g'ri. Ular endi onlayn qilsin, anaqa qilsin deyapti. Apparat osmoyapti-yu. Bu menimcha bilmadim, to'g'ri kelmasa kerak. Bular arabasini sudrab yursin, bu yana ana apparat ko'tarib yuradimi? Aravakashlar bilan bog'liq masala shov-shuvlarga sabab bo'lishi ortidan Antimonopoliya qo'mitasi mavzu borasida o'z munosabatini bildirdi va tashkilot tomonidan aravakashlar faoliyatini tartibga solish hamda o'rganish o'tkazish rejalashtirilmaganini ma'lum qildi. Shuningdek, avvalroq qo'mitaning Toshkent shahar boshqarmasi boshlig'i Gunuz bilan suhbatda bu masala ko'tarilishiga bozorda aravakash bilan nizolashib qolgan deputatning so'rovi kiritishi sabab bo'lganini aytgandi.